o'zbekiston bilan qozog'iston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi suhbat avvalida qozog'iston prezidenti davlatimiz rahbari tomonidan qoraqalpog'istonda qonunga zid xatti harakatlarga chek qo'yish barqarorlik va izchil taraqqiyotni ta'minlash bo'yicha ko'rilgan qat'iy chora tadbirlarni har tomonlama qo'llab quvvatladi oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish shu jumladan sanoat qishloq xo'jaligi transport logistika mahsulotlarni o'zaro yetkazib berish sohalarida kooperatsiya loyihalarini ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi markaziy osiyo davlat rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuviga tayyorgarlik ko'rish nuqtai nazaridan ko'p tomonlama va mintaqaviy hamkorlik yuzasidan ham fikr almashildi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun shuningdek qirg'iz respublikasi prezidenti sadir japarov bilan telefon orqali muloqot qildi o'zbekiston qirg'iziston do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarining keng ko'lamli kun tartibidagi dolzarb masalalar muhokama qilindi prezident sadir japarov qoraqalpog'istondagi vaziyatni beqarorlashtirishga urinishlarga chek qo'yish maqsadida o'zbekiston rahbari tomonidan ko'rilgan qat'iy choralarni to'liq qo'llab quvvatladi boshqa davlatning ichki ishlariga aralashishga yo'l qo'yib bo'lmasligi alohida ta'kidlandi o'zbekiston va qirg'iziston yetakchilari bo'lajak oliy darajadagi ikki va ko'p tomonlama uchrashuvlar rejasini shu jumladan cho'lpon ota shahrida o'tkaziladigan markaziy osiyo mamlakatlari sammitiga tayyorgarlik masalalarini ko'rib chiqdilar yaqin orada muhim yo'nalishlardagi kelishuvlarni ilgari surishga qaratilgan qator qo'shma tadbirlarni o'tkazishga kelishib olindi tomonlar mintaqaviy transport yo'laklari va energetika infratuzilmasini rivojlantirish borasidagi yirik infratuzilmaviy loyihalarni ishlab chiqishni jadallashtirishdan manfaatdor ekanini ta'kidladilar o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun tojikiston respublikasi prezidenti emomali rahmon bilan telefon orqali muloqot qildi davlat rahbarlari joriy yil iyun oyida toshkent shahrida o'tgan oliy darajadagi uchrashuv yakunida erishilgan kelishuvlar ijrosining borishini ko'rib chiqdilar suhbat avvalida tojikiston prezidenti davlatimiz rahbarining qoraqalpog'iston respublikasida barqarorlik va izchil taraqqiyotni ta'minlash bo'yicha say harakatlarini qo'llab quvvatladi do'stlik yaxshi qo'shnichilik strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi savdo transport va sanoat energetika qishloq xo'jaligi va boshqa sohalarda o'zaro manfaatli qo'shma loyihalarni ilgari surish muhimligi qayd etildi toshkent va dushanbe shaharlari o'rtasida yo'lovchi poyezdlari qatnovi yo'lga qo'yilgani zarafshon daryosida yavan gidroestansiyasi qurilishi loyihasi bo'yicha amaliy ishlar boshlangani mamnuniyat bilan qayd etildi markaziy osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvi yuzasidan fikr almashildi bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning yevropa kengashi prezidenti sharl mishel bilan telefon orqali muloqot ham bo'lib o'tdi o'zbekiston va yevropa ittifoqi o'rtasidagi ko'p qirrali va o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi suhbat avvalida davlatimiz rahbari yangi o'zbekistonda ortga qaytmas demokratik va ijtimoiy iqtisodiy yangilanishlarni amalga oshirishga ko'rsatilayotgan har tomonlama ko'mak uchun alohida minnatdorlik bildirdi yevrokengash prezidenti o'z navbatida o'zbekistonning kuchli fuqarolik jamiyati va huquqiy davlat barpo etish sari ochiq islohotlar yo'lini davom ettirish borasidagi say harakatlarini qo'llab quvvatladi shu ma'noda qoraqalpog'istondagi vaziyatning ba'zi buzg'unchi kuchlar tomonidan izdan chiqarilishiga yo'l qo'yib bo'lmasligi alohida qayd etildi sharl mishel jinoiy unsurlar tomonidan uyushtirilgan tartibsizliklar natijasida qurbon bo'lganlarning oilalari va yaqinlariga hamdardlik so'zlarini yetkazishni so'radi suhbat chog'ida o'zbekiston va yevropa ittifoqi o'rtasida kengaytirilgan sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi bitimning tayyorlanishini yakuniga yetkazish masalasiga alohida e'tibor qaratildi preferensiyalar bosh tizimi plyus afzalliklardan foydalangan holda o'zaro savdo va investitsiyalarni ko'paytirish muhimligi ta'kidlandi tomonlar amaliy hamkorlikning aniq dastur va loyihalarini eng avvalo yashil iqtisodiyot raqamlashtirish innovatsiyalar logistika qishloq xo'jaligi ekologiya ta'lim va sog'liqni saqlash sohalarida ilgari surish masalalariga alohida to'xtaldilar markaziy osiyo mintaqasida yuzaga kelayotgan vaziyat hamda yevropa ittifoqi tuzilmalari bilan ko'p tomonlama muloqot darajasini yanada yuksaltirish yuzasidan fikr almashildi o'zaro bog'liqlikni kuchaytirish shuningdek mintaqada xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash shu jumladan afg'onistonda mustahkam tinchlik qaror topishiga ko'maklashish va uning xalqiga qo'ldan kelgancha yordam ko'rsatishga qaratilgan yirik xalqaro tadbirlarni mamlakatimizda tashkil etish masalasi qo'llab quvvatlandi